Assalomu alaykum YouTube ahli hamda Afsona TV muxlislari. Mana bugun sizlarga Mercedes Vito degan avtomobil haqida ma'lumot beramiz hamda narx-navolari haqida. Mercedes Vito. Balonlarimiz yangi ekan balonlarimiz. Mana orqa balonimizda jichcha ishlatilgan. Mana bu yerda ozgina yorug'i ham bor ekan ana orqa balonimizda. Mana ko'rinishlari Mercedes Benz gurzovoy qilingan ekan. Mana bemalol yuk bo'lsa tashlaring mumkin. Biznes qilaman degan akalar uchun Mercedes Vito avtomobili. Ko'rinishi balon oldi balonlari yangi ekan, orqa balonlari ishlatilgan ekan. Yil 2014-yil. Probegi 450 km ekan. Motori 646 motor ekan. Narxi 9000 dollar deyapti. Kelishamiz deyapti. Kuzov holati yaxshi, hamma yo'g'i joyida ekan. 3 ta o'rindiqli. 3 ta o'rindiqli ekan. Mana hozir sizlarga ko'rsatamiz mana. Salonu. Bu yerimizde akkumulator joylashgan ekan. 3 ta o'rindiqli. Magnitofonimiz bor, rolimiz. Oynamiz yo'q ekan, bakovoyimiz bor. 2 ta bakovoyimiz. Hamma yo'q bor. Bularda xaladenlik bo'ladimi aka? Qo'ysa bo'ladi aqasiga. Xaladensiz, xaladenni qo'ysa bo'ladi? Ha, siz egasi emasmisiz? Ko'rinishlari 3 o'rinli. Mana holatlari. Telefon nomerlarini hozir aytib boramiz. Telefon nomer 93 kodi bilan 374-0039, Telegram 79-335-0039. Mercedes Vito avtomobili. Mana ko'rdinglar o'rtoqlar. Mana ko'rdinglaring o'rtoqlar. Eshitinglar o'rtoqlar. Bunisi salarka ekan. Bunisi salarka. 2 tonnagacha ko'tara oladigan. Agar prijina qo'shiladigan bo'lsa, bemalol 2,5 tonna, 3 tonna yukni endi masalan olib ketaveradi. Bunisi bunisi ham xuddi o'shanday Mercedes Vito avtomobili. Bunisi hamma yo'g'i tayyor ekan. Prijina hamma yo'g'ini qo'yib bo'lgan ekan. Balonlarimiz, yangi balonlarimiz. Orqa balonlarimizni ham ko'rsatamiz mana. Orqa balonlarimiz ham ishlatilgan. Atak ishlaydi balonlarimiz. Mana orqa holati hozir birlar orqasini ko'rsatib ketamiz. Ha, xulub ekan orqasi. Mercedes Vito degan avtomobil. Orqa balonlarimiz ishlatilgan ekan. Oldi balonimiz yangi qo'yilgan ekan oldi balonimiz. Mana 3 o'rinli bu ham. Salonimiz. Salonimiz. Bunisi yaxshi. Unga qaraganda ancha yaxshi ekan bu salonimiz. Oynani chirib ko'taradigan knopkalarimiz bor ekan. Ochib bekitilgan. Magnitofoni bor ekan, oyna bor ekan. Saloni yaxshi ekan. Ninum bor. Kojinli salon. Modeli Mercedes Vito, yili 2005-yil ekan, probegi unga qaraganda ancha kam ekan, 173 km yurgan ekan, benzin ekan bu. 10 ming dollar deyapti akamiz, kami bor deyapti. Bemalol kelishsak bo'ladi deyapti avtomobilni. Kuzov holati yaxshi deyapti. Telefon nomerlarimiz 93'lik 374-0039, 97'lik 335-0039. Bu Telegram. Bemalol Telegram'dan ma'lumot olishlaring ham mumkin. Bunisi benzin ekan o'rtoqlar. Bunisi salarka. Mana sizlarga yana
arkalarından alıp kursat yapman. Bana ortaklar 3. avtomobili belirimizde aldık hem yetip geldik. Bunisi Kia Carabek'te 54 bin kilometre yüzgün eken. Motoru dizel motor eken. Metanı bor eken, 100 TL'lik metanı bor eken. Narxini 11 bin dolar deyip ekenimiz. Kelişemiz deyip de. Telefonlaşıp benim olan kelişlerim mümkün. Kemi bor deyip de. Halatı zor. Orunduğu 8 orunduğundan. Ana sizlarga hamma tarafidan bir aylantirib ko'rsataman. Balonlari 8 o'rindiqlar. Balonlari yap-yangi ekan. Sakadiska. Mana orqa holati. Mana bu yerda ruchkasi bor ekan. Bu yerda sveti bor ekan mana. Ha, sveti uju yonmaydi ekan uju. Ha, bu yerimizda bir dona 100 talik balonimiz bor ekan, metan balonimiz. Mana orqa sidinamiz. Orqa sidinalar mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Chihol, qo'llik hamma yo'q bo'lgan. Saloniga hozir tashrif buyuramiz. Salonni ko'rsatamiz mana. Oynalarni tushirib ko'taradigan knopkalarimiz ochiladigan. Mana bak o'ylarimizni o'nga, chapga buradigan knopkalarimiz bor ekan. Avtomat karavka, magnitofon, hamma yo'g'i bor. Ha, to'llik bo'lmagan ekan, to'lligi yo'q ekan. Muzika, hamma yo'g'i bor ekan, audio sistemasi bor ekan. Yana atipada mana bunday bu bekiladi. Yukumuz anamda bekiladi. Hamda anamda bo'lib ochilar ekan, g'ushnoy. Qolgan joyida hamma yo'q joyidagi o'xshayapti mana. Yurganini aytdim, yurgani hech qancha yurmagan ekan. Bu tarafimizda ham oynani ishlab ko'taradigan knopkalari bor. Chiholimiz bor ekan, to'ligimiz yo'q ekan. Mana chiholimiz qo'yilgan ekan, to'ligimiz yo'q. Avtomat karavka. Mana orqasini ochib ko'rsatamiz hozir. Uju orqasi tukulib ekan. Oldidan olishga harakat qilaman. Mana chetonlab bo'lgan. Ostiga linunim tashlanmagan lekin. Mana ko'rinish holati. Balonlarimiz yangiday turibdi. Kia Carnaval degan ekan bu. Yilini aytdim 2019-yil 54 ming kilometr yurgan ekan, dizel ekan, hozir metanadan 100 talik 11 ming dollar deyapti, kami bor. Holati zo'r, 8 o'rindiqli. Nomeri 93 374 0039. Xuddi shunga o'xshagan avtomobil Kia Carnaval degani qorasidan ekan. Mana qorasidan minaman degan ekanlarimiz uchun motorlarni ko'rsatib qo'yamiz mana. Akkumulyatorimiz, kondisionerimiz hamma yo'q bor, motorimizda zashniki. Balonlarimiz yangi. Bu yerda ruchkasi yo'q ekan bittasini. Orqa balonimiz ham yangi ekan. Mana holati. Kozinni salon ekan. Chihollar qilingan ekan. Chihol qilingan ekan. Chiholi bo'lgan ekan mana. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Mana qanotlarni ko'rsatamiz. Mana uji bu savdo bo'lyapti bunga, qorasiga. Bu salonni ko'rsatamiz. Oynani ko'tarib chiqadigan knopkalarimiz bor ekan. Bakovoylarimizni ko'tarib chiqadigan knopkalarimiz. Rolimiz, muzikani ovozini ko'tarib pastlatadigan knopkalarimiz. Telefon eng asosisi Bluetooth orqali telefonda ular bemalol gaplashib ketish mumkin ekan. Bu yerda magnitofonimiz bor ekan, mana ko'ryapsizlar magnitofon. Avtomat karavka. Ichki ko'rinishi. Orqada
3-talik sedina, 3-ta endi 3 kishi o'tiradi. Mana o'rtada ham sedinalar bor mana. Taxlangan holatda turibdi mana, oldi holati. Rasm yo'yapsizmi? Kia Carnival avtomobil 2008-yil, probeg 266 000 km yurgan ekan. Dizel ekan. Narxini 10 000 dollar deyapti, kami bor deyapti akamiz. Holati zo'r deyapti, 8 o'rindiqli deyapti. Telefon nomerlar o'sha 93-374-0039. Bemalol bog'lanib gaplashishlaring mumkin. Kami bor deyapti. Har bir avtomobilda kami bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Manzilimiz Farg'onaga kirish yo'lida.